Набатты гелапхамызда хам янғын хақыда соз барады. Қашқадария влайтының қарш шахрыда мутхиш вақия юз берді. Оғыл озы ва атасының үстіге бензин сепіп, яқып ебарген. Hodisa oqibatida ota va o'g'il voqea joyida vafot etgan. Bundan tashqari yana 3 kishi turli darajada kuyish jarohatini olgan. Ushbu noxush hodisaning yana bir ayanchli tomoni shundaki, u voyaga yetmagan bolalar ko'z o'ngida sodir bo'lgan. O'g'ilning o'zi va otasiga nisbatan bunday ishga qo'l urishiga nima sabab bo'lgan edi? Muxbirimiz Shavkat Aminov mazkur noxush hodisaning barcha tafsilotlarini o'rgandi. Qutqaringlar deb charchu bo'ldi, yugurib uydan ana qizil darvoza. Yonidan shunaq chiqib bu darvozaga kiraman desam, patalokka hammasi tegib yonyapti-da kira olmadim, darvozadan kira olmadim. Hech vaqtda ko'rganim yo'q, 3 minutda ichiga men chiqib kirginimcha vest koridor hammasi birdan patalokkacha yetib yo'q. Shu yerda ichida kelin bo'lgan, ikkita qizi bo'lgan. Eslatib o'tamiz. Bu yerga joriy yilning 15-may kuni Qarshi shahrining Temir yo'lchi mahallasida yuz bergan, eshitgan odamning qalbini larzaga solgan fojia haqida bormoqda. 46 yoshli o'g'il o'zi bilan birga nogiron otasini ham qo'shib yoqib yuborishi natijasida ota bola halok bo'ladi. Xonadon kulga aylandi. 2020-yil 15-may kuni soat 14:30 larda Qarshi shahar Temir yo'lchi mahallasi Barlos ko'chasi 15-uyda Amanov Shuhrat Jo'raqulovich o'zi bilan birga yashab kelgan otasi Amanov Jo'raqul bilan o'zaro janjallashib qolib, yelim idishda bo'lgan benzin yoqilgisini otasining ustiga sepib, xonada bo'lgan temir zanjirining bir uchini o'zining chap oyog'ini bo'g'in sohasiga bog'lab, ikkinchi uchini xona ichidagi isitish quvuriga bog'lab, olov yoqmoqchi bo'lgan vaqtida uni to'xtatishga harakat qilgan kelini, ya'ni Ishonqulova Azizaning harakatlariga qaramasdan gugurt chaqib yoqib yuborgan. Mazkur mutqish hodisani yuzaga keltirgan sabab nima? Farzandning o'z otasi joniga qasd qilishiga nima majbur qildi? Savollar ortidan borayotganmiz qo'shnilar va mahalla faollari oilaga ijobiy tafsir berishdi. Ota bolaning munosabati yaxshi bo'lib kelganini ta'kidlashdi. Bu oilani men 20 yildan beri taniyman. Bu oila zo'r oila edi. Buva yaxshi odam edi. Bechara Oilada doim tinchlik bo'lgan. Men aytdim, Shuhratjon, qachon Rossiyadan keldik? Ha, keldim opa dedi. Buvaga qarab turibman hozir dedi. Noyabr oyiga kelgandim dedim. Ishga kirmadingmi? Bizada jamoatchilik obodonlashtirish ishlari va kirmaysanmi deganda, buvani bir davolab olaylik, ishga men murojaat qilaman sizga. Bo'pti balam dedim. Biroq ish bo'yicha to'plangan hujjatlarda fojiaga ota bolaning o'zaro kelishmovchiligi sabab qilib ko'rsatiladi va o'sha kuni ular o'rtasida janjal bo'lganligi aytiladi. Shundan so'ng o'g'il zanjir bilan o'zi va otasini isitish quvuriga bog'lab, ustidan benzin quyadi. Uni to'xtatishga uringanlarga qarshilik ko'rsatib, voyaga yetmagan 2 nafar jiyanining ko'z o'ngida gugurt chaqib yuboradi. Yong'inda oilaning 3 nafar a'zosi kuyish tan jarohati bilan shifoxonaga yotqiziladi. Jabrlanganlardan bizga 2 kishini olib kelishdi. Omonov Erkin alangadan 30-35% kuyish jarohatini olgan. Hozirgi vaqtda tez tibbiy yordam komissiyaga bo'limida davolanyapti. Ahvoli o'rta og'ir. Ikkinchi bemorimiz Ishonqulova Aziza, bu kishi ham alangadan kuyish jarohati olgan, 15% birinchi ikkinchi darajali malakali tez yordam ko'rsatildi. Bugun ahvoli qoniqarli ravishda uyiga javob berildi. O'g'il otasining qotiliga aylandi. O'zi ham nobud bo'ldi. Voyaga yetmagan bolalar ongida esa alanga ichidagi uy manzarasi bir umrga muhrlanib qoldi. Ayni paytda holat yuzasidan jinoiy ish ochilgan va dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Mazkur holat yuzasidan 2020-yil 15-may kuni Qarshi shahar prokuraturasi tomonidan Amanov Shuhrat Jo'rayevichga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi va bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayni paytda tergov harakatlari olib borilmoqda.